Yolg'iz ayol bo'lish bu birinchi o'rinda sen o'zingni qismlaringni terib olish hisoblanadi. Sen yolg'iz bo'lib qolgan kuningda sen sochilib ketgan kuning hisoblanadi. Qismlaringni qanday yig'asiz, bilasizmi? Kulging kelmasida farzandlaringga kulib turasiz. Puling bo'lmasada ularga ko'rsatmaysiz. Холодильник ingda hech narsa bo'lmasada, qayerdadir bo'lsa ham topib kelib, холодильник to'ldirib qo'yasiz. O'zingni ichingda sevging bo'lmaydi, seni sevishmagan, seni tashlab ketishgan, lekin sen ichingda qayerdadir kuch topib, uni yaxshi ko'rishing kerak. Sen bolalaringni mahkam bag'ringga bosishingga to'g'ri keladi. Hech kim seni yelkangni ushlamaydi, sen bolalaringni "Sen kuchlisan, senda hali hammasi zo'r bo'ladi" deb ularga iroda berishing, bu sen o'zingni bittalab yig'ishtirib olishing hisoblanadi. Yolg'iz onalikdan haqiqiy onalikka o'tish bu bittalab, кусочка lab, kichkina kichkina, xuddi ushoq kabi o'zingni terib olish. Men xuddi shunday yolg'iz ona bo'lib qolgan kunimdan boshlab man ushoqday qilib o'zimni terganman.